Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. Xitoy va Rossiya qo'shma harbiy mashg'ulot o'tkazadi. Sentyabr oyi oxirigacha Xitoy va Rossiya shimoliy 2024-yil qo'shma harbiy mashg'ulotlarini o'tkazadi. Mashg'ulotlar maqsadi ikki mamlakat qurolli kuchlari o'rtasidagi hamkorlikni chuqurlashtirish va xavfsizlikka tahdidlarga birgalikda qarshi kurash qobiliyatini mustahkamlashdan iborat bo'ladi. Bildirilishicha har ikki mamlakat harbiy dengiz kuchlari va harbiy aviatsiya Yapon dengizi va Ohotskaya Rossiya qirg'oqlari oldidagi manevrlarda ishtirok etadi. Ular doirasida Tinch okeanining muhim dengiz hududlariga qo'shma dengiz patruli yuboriladi. Rossiyaning Ukrainaga qarshi davom etayotgan urush fonida Rossiya va Xitoy iqtisodiy, diplomatik va mudofaa sohalarida hamkorlikni kuchaytirib, G'arbga qarshi chegarasiz sheriklik va hamjihatlikni e'lon qilmoqda. Xususan, joriy yilning iyul oyi o'rtalarida Xitoyning Port shahri qirg'oqlari yaqinida ikki davlat suvda va havoda qo'shma harbiy mashg'ulotlar o'tkazgan. NATO, shuningdek Qo'shma Shtatlar va boshqa davlatlar Xitoy rahbariyatini Rossiyaning Ukrainaga qarshi harbiy agressiyasini qo'llab-quvvatlagani uchun tanqid qiladi. Pekin bunga javoban Shimoliy Atlantika alyansini qarama-qarshilikni qo'zg'atmaslikka chaqirdi.